Toshkent viloyati Piskent tumani avtodrom 20 dekabr katta ulot turgan ekan. Maydonda yuzlab otlar dupuriga to'ladi. Keldi. Jarayon juda ham qizdi. Chavandozlar otlariga qamchini urib, bahsda yanada faollashishdi. O'rtaga qo'yilgan dastlabki sovrin Dubayga 2 kishilik sayohat va 5 million so'm bo'ldi. 2 kishilik Dubayga sayohat. Musobaqa qizg'in davom etayotgan bir paytda biz sizga uning atrofida holatlarini ham ko'rsatish maqsadida biroz aylandik. Uloq o'tadigan maydon atroflarini xizmat ko'rsatish shoxobchalariga aylantirilgan. Shashlikchilar endi shu erkak daraqlarini yo ayollarni endi ko'rishimda shashlik qilishini bori. Hozir ayollar qutilyapti hamma narsam. Har bellashuvda yangi-yangi chavandozlar hamda uloqchi otlar kashf etila boradi. Kim g'olib bo'lgani asosiy sovrinni Gentra kimga tekkanini bilishni istasangiz, videoni o'tkazib yubormay desangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Uloq ko'pkari Markaziy Osiyoning ot o'yini. Ko'pkarining o'ziga xos sehri shu qadar qudratliki, uning daragini eshitgan chavandozlar yuzlab chaqirim yo'lni ortda qoldirib bo'lsa-da, tezroq yetib borishga harakat qilishadi. Toshkent viloyatining Piskent tumanida uloq o'tkazilishini eshitib, siz aziz tomoshabinlarga reportaj tayyorlash uchun men ham darhol u yerga otlandim. Negaki, uloqqa nisbatan bo'lgan qiziqish hissi xalqimizda begona emas. Yo'l-yo'lakay otlarda kelayotgan chavandozlarga ko'zim tushdi. Hurmatli tomoshabinlar, bugun Toshkent viloyati Piskent tumani avtodrom 20 dekabr katta ulot turgan ekan. Va bizning yana bir maqsadimiz bor. Buni keyinroq bilib qo'yasizlar. Xalq tilida avtodrom deya ataladigan katta maydon tomoshabinlar bilan to'lgan. Uloq tashlashi bilan maydonda yuzlab otlar dupuriga to'ladi. Uloqni maydonga tashlagan Bakaul butun ko'pkari davomida o'yinga ham hakamlik qiladi. Ko'pkari hamma joyda bir xil kechadi. Uloqni maydondan olib chiqish g'oliblik, lekin bu xil taratubdan uloqni ajratib olishning o'zi bo'lmaydi. Buning uchun yaxshi ot bilak kuchi bilan ulkan tajriba kerak. Bu maydon yigitning g'ururi sinaladi. Kim uloqni marraga yolg'iz o'zi halol olib kelsa, unga avvaldan belgilangan mukofot taqdim etiladi. Katta to'ylarda mukofotga pul, mato, kiyim, gilam, qo'chqor va boshqalar qo'yiladi. Oh, my God.
mohiyatida mardlik, jasurlik, ipchillik, qat'iyatlik fazilatlari mujassam qadimiy chavandozlik sport o'yini. Uloq ko'pkari musobaqasida O'zbekistonning barcha tumanlaridan hamda Qozog'iston Respublikasidan kelgan yuzlab chavandoz polvonlar ishtirok etdi. Minglab ishqibozlar kuzatib bordi. Oting uchqur bo'lsa-yu, sendan chapdastlik yetishmasa, g'olib chiqishni orzu qilmasang ham bo'laveradi. O'rtaga qo'yilgan dastlabki sovrin Dubayga 2 kishilik sayohat va 5 million so'm bo'ldi. 2 kishilik Dubayga sayohat! Ustiga 5 million so'm! Boshlandi, do'stlar! Jarayon juda ham qizdi. Chavandozlar otlariga qamchini urib, bahsda yanada faollashishdi. Har bellashuvda yangi chavandozlar hamda uloqchi otlar kashf etila boradi. Musobaqa qizg'in davom etayotgan bir paytda biz sizga uning atrofida holatlarini ham ko'rsatish maqsadida biroz aylandik. Yon atrofida otni bellashuvga tayyorlayotgan chavandozlarga duch keldik. Mana futbol o'ynaganda bir vaqtlar shirkat yerdik, shunga o'xshar ekanda. Jarohat olmaslik uchunda. Buni nomi nima deysizlar endi? O'zi nom. Nima u? O'sha anaqasini bog'i. Zashnik. Zashnik deysizlar aslida. Omad. Chavandoz nafaqat o'zi, balki otni ham himoyalashi kerak. Shu sabab uloqda odat sanalgan ot oyog'iga himoya vositasini bog'lash jarayonlarini kuzatdik. Aka bu dvoyno zashnikmi deymanda? Qolmay ustaga. Buni o'zingiz yasaysizlarmi yoki? Sotvolinadi. Jarohat olmaslik uchun endi. Ya, endi o'zimiz uchun bu qiziq qiz, o'zingiz. Televizor emas, televizor shunaqa narsaga bilmadim endi. Demak, jarohat olsa tuzalish qiyin bo'ladi-da. Suyagi. Asosiy o'sha jarohat olgan joyi shetiganda demak, pastki tuyoqlari ekanda. Otdan so'ng albatta chavandoz ham tayyorgarlik ko'radi. Ot bilan endi o'zingiz ham ko'rishlayotgan ekansizlar. Uloq o'tadigan maydon atroflarini xizmat ko'rsatish shoxobchalariga aylantirilgan. Bu yerda palov, kabobdan tortib, qazi hamda boshqa yeguliklarni topish mumkin.
Bu ortadan yordu öldü bana keyler. Onu bilen, koyu bilen, yüzü bilen, dizi bilen bana. Ne yaşayın? Polis dert koymasın. Bir de bana kim arıyor bu kolayla olmadı lan. Ben mağabeyi nasıl yapkırmıyınız mı ya? Çünkü de aramıyım. Yaptı düğü bakı. Musobaqadan oldin ovqatlanib to'yib olish kerak, chunki jarayon uzoq davom etadi. Şaşırlar var. Korkan şaşırlar. Ya orta kandaysan. Ya ya kaynamak da öyle kaynamak da. Vay afam be. Apa o'zingiz shashlik qilasizmi shunda? O'zimiz qilamiz-ku. Har ulog'da o'zingiz kelib shashlik qilasizmi endi? Shashliklar. Shashliklar endi shu erkaklar qiladi-yu, ayollar endi ko'rishimda shashlik qilishini bor. Hoz ayollar qutilyapti hamma narsamni. Erkaklar nima qiladi? Ha, erkaklar yurib chiqamiz. Erkaklar ulog'da deya qo'ya qoling endi, shunaqa men 100 gram. Mayli, qo'lingizlar qo'ymasin. Mal, hoy da kom. Yomunda keldik. E, yaşa. Endi har uloqda mana shunaqa qilib yurasizlarmi? Ha. Keyingi uloq qatta endi, xudo xolasa. Mana Bitta uloq, Sudaryodan. Undan keyingisichi. Ishlaysizlar o'zi, ana qilib o'zi, samaraqa qilib. Qo'llaringizlar ko'rmasin. Bola xijolat bo'lmang, opa. Salomat bo'ling. Yoqim ishlar. Nima istayapsizlar bu? Choy. Sovuq choy istayapsizlar shunaqa. Mana o'zim ham ichib olay. Gene mana ey bala. Ana ya gap yo'q. Ana mana haqiqiy odamgacha. Bir xillar uyalib yuribdi, bor. Nima uyaladi? Yo'q. Nima deb uyaladi? O'g'irlik qilmayotgan bo'lsa, halol mehnat, ha? O, mana shokan yo'q, gapiraman deb. Shokan deb gapiraman. Bola, aka, uyalmagan uchun rahmat. Yoqim ishlaqa. Yana maydonga qaytdik. Ko'pqara soatlab, ba'zan kunlab davom etishi mumkin. Uloqda otbozlar, otini chavandozlar esa o'zini sinovdan o'tkazadi. Ular uloqdan uloqqa o'z xato va kamchiliklarini tuzatib, tajribalarini oshira boradilar. Eng muhimi, har bir ko'pkari xalq xotirasida uzoq vaqt saqlanib qoladi. Ayrim chavandozlar maydon chetida to'p-to'p bo'lishib, bugungi uloqni muhokama qilishga tushib ketar ekanlar, shu bahonada birinchidan ot sovutiladi. Ikkinchidan esa ko'pkari sabab ushlashib qolgan do'st-yoronlarning bir-biridan ko'ngli uzilib, kechiga sal qiyin kechadi. Aslan bolalar dostlar. Hamın maydanımızı yine
Ana yukarıya, iki kişilik Dubai'ye sayahat bileti. Üstüye 5 milyon son. Para getirinler bu oğullar. İyiymiş ya bakalım. Kukkarını oddiy, ko'ngil ochar o'yin emas. U erni er qiladigan. Unga mardlik, jasurlik, epchillik va dovyuraklikni shakllantiradigan jiddiy mashg'ulot deyishadi. Olib chiqilgan uloq maydonda ma'lum masofa yugurib, so'ng tashlansa ham halol salanadi. Uning nechog'lik halolligini faqat bakovulgina hal qiladi. Uloqda o'rta tashlangan sovrin odatda oldin e'lon qilinadi. Ammo chavandoz sovringa nima olishni avvaldan bilib emas, balki uloq shavqiniga to'momila berilgan holda harakat qiladi. Sovrin esa g'olibni rag'batlantirishga xizmat qiluvchi shunchaki bir omil, yanada aniqrog'i kamidan qolgan taomildir. Farhat Balvan oğlu 9 adanaya sağlamın. Haydar'a babamızın yine bilesi Muhammed Alcan'ın kent bağlanmasını bile. Haydar'a babamızın yine bilesi Muhammed Alcan'ın kent bağlanmasını bile. Haydar'a babamızın yine bilesi Muhammed Alcan'ın kent bağlanmasını bile. Askerimiz gelecek ana. Havva Asker Van Saray, Mişe Balvan. Karımakya, Mikali Yıkara. Bazıdan alın, durunca. Zomin Yusufjonning Merlin nomli yangi otalining qadam yuqoriga 2 kishilik Dubayga yo'llanma biletni ustiga 5 million so'm keladi havo askarvon saroy. Kimichga sigaret flash. Ana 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 Misha Balvon Mahkam Aziz Balvon Mahkam bo'lay. Ana Aziz Balvon Mahkam Dubayga yo'llanma bilet ustiga 5 million. İki kişinin garibi işe! Yarvar! Alamar! Birlin! Ana nöbete gibi resulunları. Anasız kuş toy. Haydasız kuş dünya. Cizzak zomun. Yusuf Can Nabiramızın yengi Birlin namlıları bile. Hava asker Van Saray. Bişe Balvan. Spes, gireç, fleş, bezgatsın. Uloqda kimgadir buyum, kimgadir jonlik degadi. Ammo bu narsa o'yinning sur'atini belgilamaydi. Yep.
33'te ketdi. 33. Bobur Shah. Ha, joningdan. Thank you.
Uloqqa zavq va joziba bag'ishlovchi narsa uning betizgina shavqidir. Piskentda katta uloq ko'pkari musobaqasi ana shunday o'tdi. Kim g'olib bo'lgani asosiy sovrinni, jentra kimga tekkanini bilishni istasangiz, keyingi videoni kuting. Ishoning, bu siz uchun qiziq bo'lish aniq. Videoni o'tkazib yubormay desangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.